Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yana Esonboyev Pabli. Xo'p do'stlar, bugun biz 120 balansimiz bor hozir. Shunga sizlar bilan birga open case qilib ko'ramiz. Qani go bitta ochib ko'raylikchi. No minus. Manimcha minus da. Здесь minus 7. Xo'sh, endi qaysi keysni ochamiz? Genshinni ochish niyat bor edi o'zi, jigarlar. O'shaning uchun Genshin ochyapman. Xo'sh. Qaysi keysni ochamiz? Давай shu zemlya, ya'ni yerdan bitta ikkitalik ochib ko'raylikchi. Go, qani. Bitta ultimate berib olsa yaxshi bo'lardi. Ну, qani ko'ramiz. Minus. Нормальный minus. Oh. Xo'sh. Endi jigarlar olovda ochamiz. Ну, давайте to'xtanglar jigarlar. Mana 39 talik keysdan bitta ochaylik. Keyin olovdan ochamiz. Qani. Bitta ultimate уже foyda. Legendarnilar undan ham yaxshi. Ахуеть, пиздец minus qoldi bu. U бля 202 dan o'tib ketdi. Nima edi u 202lik? Mana shu edi. Qani. Endi olovdan ochib ko'ramiz. 61 74 balansimiz bor ekan. Давайте olov qani. Xo'sh, olovdan 4 talik. Qani go bitta. 4 talik ochib ko'raylikchi. Bizga necha berar ekan? Voy, бля, пиздец minus qoldi bu. 24 berdi. Блядь. Yana bittaga yetadimi? Yo'q, yana bitta 4 talik yetmaydi. 3 talik ochamiz. Qani go. Legendarni ber, хотя бы senga ishonib kirdim men. Voy, minus. Вообще minusga tiqib tashlayapti-ku bu. Xo'p. Biza endi 29 talik Dilyuk degan keysdan ochib ko'ramiz. Qani qanaqa berar ekan. Jigarlar, bu video qisqa bo'lyapti cho'ta. Qani Dilyuk. Bitta normalniy berib bor. Senga ishonib kirdim men. Shu yerda yo bildirib qotyapti yokida internet. Qaysi biri qotayotgani xuy знает. Давай, qani bunday o'chirib olamiz, qaytib ko'ramiz. Mana shuni berib qoldi menga kecha jigarlar, mana 148. O'shandan ortgan balans. Bitta mana shulardan berib olsa, tak normalniy bo'lar edi. Qani, qani, qani. To'xta, to'xta, to'xta. Ya, блядь. Ya, 500 dan o'tib ketdi, сука. Musorga tushdi, musor. 500 dan o'tib ketdi, jigarlar, pizdes. Qaranglar, endi shaxsiy kabinetda ham balansimiz bor, o'shani ham sotib olamiz. Qancha ham balans bor adashmasam. 122 balans bor ekan. Sotamiz. Sotil tez-tez, ey. Bitta riskovat qilamizda, i keyin keyslardan ochaveramiz. Yandexdan kirganim uchun qotyapti, jigarlar. Buldropni o'zidan kirsam qotmaydi, no g'alati bo'lib qoladi-da. Promokod olishga qiyin bo'lib qoladi. Qaranglar, jigarlar, 99 talik keys ochib ko'ramiz. Qaysi keys 99 talik ochsak bo'ladi? Давайте kelinglar, mana bundan ochib ko'ramiz. Защитник вечности. Qani go. U бля, 2000 lik narsa ham bor ekan bunda. Почти 3000 lik ham bor ekan. Давайте go, qani. Охуеть, nima edi bu? Buysa am. 222 edi. Hacha bashanga to'xtamaydi. Yo o'tmaydimi buni dragon. Rus edi o'tganda ham. Нормальный edi-da o'tganda. Endi comeback qilib ketish kerak deganlar. Shuncha balansni oqizib yubordik. Sizlarga maslahatim, ertalabdan Genshin ochib ko'ringlar. Shu Genshin Impact'dan нормальный beryapti ertalabda. Men hozir abitdan keyin ochaman. Shuning uchun bermayapti shekilli, bilmadim. Go, qani shundan ochib ko'raveramiz. To'yka. Bir нормальный beraver degan umidda. Qani, qani, to'xta, to'xta. Qo'yet, hacha shunga to'xtamaysanmi? Hacha shunga to'xtamaysanmi? Biling. Go, yana bitta qani. Bitta berib yubor, senga ishonib kirdim men, ey. Mana shuni tepasi uzib ekan. To'xta, to'xta. O't hacha. Yo o'tmaydi, yo to'xtamaydi. Bugun ama. Hacha shunday bitta plyus bilan chiqib ketaylik. Alo, bildirib. Asabni buzma, please. Bitta mana shu narsalardan ber menga, ey. 300, 500 lik narsalar bor. Ya bu ko't ekan bu. Opasi jalab. Только minus beryapti, только, ey. Давайте qaranglar, kichkina низкий riskka qo'yamiz. Tortib ko'ramiz. Bitta berib yuborish kerak shulardan. 200 dan to'xta, to'xta, to'xta. Acha, to'xtamaysan mana unga, biling. Undan ko'ra yaxshiroq edi-da. Shu 100 lardan bittasi edi, 46. No bo'laveradi-yu. Baribir nariga narman deydi. O'rta xavfga o'tkazamiz. Давайте ber endi, iltimos, ey, bildirib. Asabni buzma, iltimos ber. Ey, onamizki. Только mana shu 8 da beryapti, только 8. Qaranglar, jigarlar. Yuqori xavfga o'tkazamiz. Go, qani bitta. 2000 ni berib olsa bor-u, вообще cho'tki bo'lardi deb ochsam, buyuk amiga tiqdi bu to'taq. Короче, jigarlar, hammanglarga xayr, o'zinglar ehtiyot qilinglar. Sog' bo'linglar.